Assalomu alaykum, Chimyonos kanalining a'zo obunachilari, zo'yoqdan bizni kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringa kuni xayrli bo'lsin. Hafta kuniga shanba, 3 iyun 2023 yil. Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani avval qishlog'idamiz birodarlar. Qirg'izistondan tushgan qo'chqorlardan videolarimizni boshladik. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizni o'ng tomonda turgan podpisani bosib, siz biz ko'targan videolarni doimiy ravishda kuzatib borishga muvaffaq bo'lasiz. Qo'chqorlarni tarsillaganlari kiradi-da, o'tki avval bozorga boru. Yumurlaganlari kiradi deydi-ku. Nimani ko'rdi, nechta bo'lib ikkalasiz, aka? 5,5 milliondan kami bor. Bozor qanchadan so'radi? Bozor. Bozor qalanda bo'lgan. Savdo bo'lgan yo'qmi? Bularchi bular aka. Hozir bermadi aka, nima deysiz? 4,5dan deyapsiz aka. 4,5dan bermanglaring. Qanchadan bermanglaring? 4da. 4 milliondan bermanglaring. Jonivorlar 2 yashar. Yar qo'zami? Qo'zimi? Bularchi bular 2 yashar bormi bular? Ha, 4 kishi ketish. Telefon nomer berasizmi? Telefon nomer bormi? Ayting. 98 li 200 11.03. Rahmat. Hop. Hop, birodarlar, keyingi qo'chqorlarimiz, Chimyondan kelgan qo'chqorlardan da bular, Chimyanskiy deydi-ku. Normallar qarang. Bular balanddan ham bor ekan, zotga qo'shgan mana. Mana sarig'i. Qorasi ham yaxshi ekan-u. Akamiz deqmo. Qo'chqorlar shuna. Aka assalomu alaykum. Qarang, 1 minutda hozir. Hozir darroq qaytaman. Qo'chqorlar. Necha yashar bular? Endi 2 tish bo'ldi. 2 tish bo'ldi. Bormi? Xoradonda ko'pmi? Bor. Mana Qurbon hayiti ham kelyapti-da, mabodo shunaqalarga ham topsa bo'laveradi-da. Serob, sog'liq qo'y ham bor. Sog'liq qo'ylari ham bor. Xullas har xil variantidan bor. Nasib bo'lsa inshaalloh syomka ham qilamiz, ko'rsatamiz ham. Hop, ozgina to'sib qolishyapti-yu mana. Mana kashtan ham bor. Mana necha yashar? 1 yashar bo'ldimi? 2 yashar bo'ldimi? 2 yashar bo'ldi. Tarozga berilmaydi-da? Nech birdan boqayapsizlar? 8 milliondan boqayapti. Qanchadan? 8 milliondan boqayapti. 8 milliondan boqayapti. Bozor qanchadan so'radi? Bozor so'rayapti. 5,5 milyon 6 milyon. Telefon nomer berasizmi? 33'lik 33'lik 388 388 88 388 85 88 85. Rahmat, salomat bo'linglar. Bozorlayin biz. Ha. Qirg'iziston qo'zilari optim narxda, arzon narxda sotilaveradi. Favqulodda vaziyatda plyus yetmagan holatiga unaqasiga ham kelishaveradi. Hop, 1 oy, 2 oy, 3 yilgador kelishaveradi aka? Kelishaveradi. 3 yilgador? Serioz gap. 10 ta olganga. 10 ta olganga. 3 yilgador kreditga ham kelishaveradi. Qo'chqorlar, boqma qo'chqorlar, semiz qo'chqorlar hammasidan bor. Ko'p uyda. Ko'p uyda. To'rt urg'achi yo'q. Ha. Orqasi uzilmaydi-da, keti uzilmaydi, to'g'rimi? Keti uzilmaydi. Bida nomer bermasangiz bo'lmaydi aka. Bo'lsin, nomering ber. Ha. Bo'lsin. Nomer ber aka. 95lik. 95lik. 8 raqam ayting, 809 1186. Qo'zi ekan-a asha? Qo'zi. Nech pul shu? 34, 33. Qancha bo'ldi bozor? Bozor. 3300 mi? Ya yok, salamat böyle bozorlayın versin. Salamat. Bana kozula. O, 10 milyon gibi bir şey yapıp geçiyorlarsın. 10 milyon gibi. Çölası 10 milyon bile. Lan yine Kırgızistan'dan çıkıyorum Koçkarlı. Avval bozori salkam qo'chqor bozori, optim qo'chqor bozori desa ham bo'laveradi. Sabab juda ko'p kiradi. Chimyon bozorimi? Ha, ha, aka, ha.
Optim Qo'chqor bozori desa bo'laveradi avval bozorini. O'ylanmasdan, to'g'rimi aka? Qalaysiz aka? Viber ko'p, variant ko'p, viber ko'p. Tanlab yoqqan olib ketilaveradi. Nech bildan bular? Qalan Optim 4dan kam bor. 4 milliondan kami bor. Tanlab holatiga qarab kelishaveradi. Nomerchi nomer, telefon nomer, O'zbekiston nomer. Bitta bermasangiz bo'lmaydi aka, bundan baqa Qo'chqor kerak bo'ladi hammaga. To'y ko'payapti, to'y. Bitta ikkita desam olib borib kelishaveradi-da, to'g'rimi? Farg'ona bo'ylab bo'lsa kelish. Ha? Farg'ona bo'ylab olib borib beriladi. Hop, ayting aka. Telefon raqamlari 91lik 657 7556. Uyda ko'pa? Telegram orqali chiqsa adresni aytasiz. Borib variantga qarab kelishaveradi, holatga qarab. Rahmat. Ilaji bo'lsa urug'tuqa bo'lsa ham. Urug'qa ham bormi? Katta qo'chqorlar bormi? Rahmat. Salomat bo'linglar. Qo'chqorlar o'ta ko'p kiryapti, qarang. Asha atrof bor-u, asha ichkani bag'i. Mana shu yerdan tepa, mana shu istalbadan tepasi Qirg'izistondan tushgan qo'chqorlar bo'ladi, birodarlar. Mana bu chekka tomon, mana shu tomon. Dehqon aralash bo'ladi, dehqonlar aralash. Qo'chqor so'raganlar, lak bosib qo'yinglar, lak kam bo'lyapti, eslanglar, chiqib qolmasin. Nech pul bo'ldi aka bular? 2.5 ming. Sotildi? Qaysi biri? Manusiya? Bunisi qancha buni? 2.5 ming. Ha, bunisi sotildi. Buchi? Savdo qilyaptimi tog'a? Qancha so'radingiz tog'a? 3 million 100 ming. Xo'p, rahmat, salomat bo'linglar. Qo'yma. Mana qo'chqorlar. Qo'chqormi, sog'liqmi? Qo'chqor. Nech pul bo'lyapti? 12 ming. To'ralasi. To'ralasi 12 millionga berishman, to'ralasi. To'ralasi 12 million. 3 milliondan bo'ladimi? 3 milliondanmi aka? Yaxshi narx o'tdimi lekin? Hop, endi kichinalardan ham ko'rsatib boraman. Yoshlardan. Bular qancha bo'pti aka bular? Qancha? Jubini, ikkalasini. 3 million 250 dan. Bunisi chini aka? 2 million. Qancha? 2 million 50. 2 million 50 ming. Ozg'inda boqadigan. Bular yaxshi boqilgan, bo'laveradi bular. Rahmat aka, salomat bo'ling. Qo'chqorlar qancha o'tdi? To'g'ri qancha o'tdi bular jubi? Bu qancha bo'lyapti hozir bular? 3.5 dan kami bor. Bozor so'ramadimi? Qancha so'radi balandi? 32 dan bermadingiz. 3 million 200 mingdan berishmadi. 64 ga. Telefon nomer berishmasa kerak-ku. Savdo bo'lyapti. Buzmay savdolarini. Hop, mana qo'zilar bor ekan-ku. 2 million 10 dan ko'r dedi, telefon qilaverasizlar, gazini berasizlar, bora. Ketdimmi? Savdolashib. Aka. Nech puldan bu qo'zilaringiz? 1 million 600 dan kami bor. Yo'q, hammasini olganga. Hammasini olganga. Ikkita olgangachi? 1 million 700 dan ikkita olganga. Tanlab turib ikkitadan olgan yaxshi ekanda, ha? Tanlab olib. Telefon nomerni bering, telefon nomerni. 94li 077 1918. Nechi pulga berasiz shoqlikni? 1.5 ga beraverasizmi? Qancha bo'lsa beraverasiz. Kelishaveradi. Xo'p. Arzon, xudo xolasa, arzon qilib yaxshi qilib sotib berishasiz. Bularni ichida bunaqa suysa ham bo'laveradigani bor ekan. Bo'laveradi, rahmat. Ko'ringlar qo'ylarni bag'idan.
Çimyonumuzdan kurdu dedi telefon kıl orasında. Çimyonumuzdan ile buldu. Bular kim ne bu? Sağlam mı bular? Hazır. Siz kim? Sağlam mı? Koç karakken. Bak uçuk sarak sağlam. Uçuk sarak sağlam. Ne iş bildin? İkiye bir tane kukan koyulur. Ha, kısır. Ne iş bildin? Uçuk 6, destek geçmiş. 6 milyon, 2 milyon ne? Hala sopa, yakışır mısınız? Medez var mı? Var, ben de varım. Sıkı dökülüyor. Hani, medele vereyim. Yok, bir abi, ben de var, medele. Şu medele versiniz, bir hemen de. Medele var. 6 milyon kâmi var diye hepsi. Gelişilerde çoğu sağlık ha. Ana, hemeniz gibi bulduk hala. Ha, dua kılayım. Koyları satılıp gitsin diye. Rahmat. Xullas soliq qo'ylar birodalar, bittadan tuqqanaga 2 milliondan kam bor kelishiladi. Telefon raqami ikkalangi bittami aloqadami? Bittami? Qo'zilar nech bildan arzonmi? Arzon. 1 milliondan. 11 dan demoqchi, ikkitasi qo'chqor. Ikkita qo'chqor, bittasi 3 ta soliq. 11 dan kami bor. Qo'chqorlar 11 dan, soliqlar 1 dan. Kami bor, kelishiladi. Shularni tushib beraver. Bitta nomer aytinglar. 91. 91 lik. 111. 111. 2054. 2054. 91 li 111 2054. Olasan mana uchov sog'liq do'stlaringdan bo'laveradi. Dastavkasi qatgacha bu. O'zbekiston bo'ylar bor. Asfalt bo'yi borgacha bo'lmaydi. Asfalt bo'lsa bo'ldi. Toji bilan qirg'izga yo'q qoladi. Salomat bo'linglar, hazir. Omon bo'linglar. Xullas shunaqa gaplar. Ko'chaga chiqib ko'rsatib tashlaymiz endi. Yoş ne? Ne mi bula? Koçkanım sağlık mı? Sağlık. Ne iş bildin sağlık çeleriz? Bular geldi herke. Ne iş bildin? Bular cevap şey et oradan. Bir yarımdan. O da koçkardan, o koçkardan bir yarım diye yaptı. İnsop bile. 14 tane desem bular. 13'ten kaç mı vardı? Yok 13'ten bir mi yapan da 14. Yok he? Ha 13'ten bir mi yapan. Evet 14'ten kaç mı vardı? Bak da. Dersler kenarı bu. Bir çok yok yenge. Eti. Ne iş bildin? Yok işte bir... Sağlık koç karar eler. Aşırı gitti fakat çimimizden koru yaptı. Gazını basıp sok üst sok olur orası. Hadi akım yesin. Ver bakalım hop ki verdi istini. Dokan kurar kurtar uğradı bunlar. Hadi böyle dersler kenarımız. Ne umurdu verin? 91'li. 91'li. 157. 157. 19. 19. 29. 29. Salamat bulayım. Oldu. Telefon mu soradı? Telefon mu soradı? Telefon mu soradı? Hepsi. Var mı? Selamat bileyim. Basit. Ne iş bildin? Kımmet etsen en o miyim ama? Oradan etsen. Kapıştır yetiyle. 700'den en var. İçinde 700. Alda yaptın ahu. Ya sokayım ben iyi. Ana bir parası da odam var mı orada? Oldu, kaz var mı? Oldu. 700'den en var, 700'den en var, 2'den en var, 1'den en var. 700'den en var, 800'den en var. İyi kişi nasıl? Yaşan 700. 1 milyondan. 1 milyondan 700 bin kadar. Koçkar sağlığı aralar. 1 milyon 200'lik yiyen var. 1 milyon 200'lik yiyen var. Numar dedin. 90'lı 585. 44-34. 44-34. Telegram var, destekası var. Koçkar mı? Koçkar yiyen var. Telegram'dan rasımdan sarıla bol orası da ki. Selamat benim. Sağ ol akşam üstü oğlan. Ne iş bildin bu yine böyle? O veriyor mu? 21. 21. Bu iki avu çiğ et oğlan. Bana öyle bana 2,5 milyon kılıçtı. 2,5 milyon kılıçtı mı? Hoş yine koş. Bolas koş. Koşlasa beri aslı. Üstüge koşlasa beri aslı. 2,5 milyon yer görüşü vardı ben kanım. Ben işte semirse birinci balası gene. Ben koç kardı kanım. 2,5 milyon gibi barı kolaya kurdu gen koç kardı. Doğat dikkat mı siz? Tiriçili. Kayırda adres. Farkonada. Numar veresin telefon numar. Telefon numar veresin. Ben telefon işlerim. Ya rahmet. Salamat benim. Bir gençte zor bula abi. Salamat benimle. Mutbala ya kere. Yine böyle. Ne işte tıkma? Üçüncü böyle. Koçkor. Böyle koçkor. Ne işte bu? Yapıştırıp. Katta koyarken buradan da. Ne işte bu?
42 deyapman. 4200 000 kami bor. Bozor qancha qildi? 3.5 qilsa. Berasizmi 3.5ga? Hecha qo'ysa beraman. Hechchas qolmadi, aka. Agar xursand bo'lib borib bering. Hechchas tumba sosilgan ekanda ketmondim bek. Yormadim da bo'lganda zo'r bo'lar. Bolasi zo'r bo'lgan. Yo'q, ozg'inligini aytmayapman men. Dumbasi yorma dumba bo'lganda zo'r bo'lardi deyapman. Ha? Qo'ydi farqqa borib qolganmi? O'zgar bilib qolganmi? Boshqachasiz. Nomer deyating aka. 93 li. 973. 58. 50. 50. Kim o'zidan ko'r deydi deb aytinglar, 3.5 ga olib berishadi, dastakva qilib. Ha? Qo'shishsa olib beradi. Ha, bo'pti, qo'shishadi. Uzilangiz 1.5 dan keyin qo'chqor hammasi. Bo'laveradi. Qo'zda 1.5 dan kam bor kelishiladi. Xo'p. Bu yerda ham qo'zlar bor, ular ham shu 1.5 dan. Bular 1.5 dan qimmatda. Qo'chqor? Ha, ma'no meli, ana joyda. Bo'la emas, qo'shni. 1 million 400 dan, aka. 1.5 dan kam bor. Bo'ldi, xo'p, kelishiladi, xo'p. Xo'p, birodalar mana. Payvzal ish qo'zlariga, men sapok injiqlarni ko'rsatib qo'yaman, ha? Qarang. 44 razmer ekan. Bu uchida temiri temir yo'q ekan, ama materiali teri zo'r ekan. Tog'a nech pul bu? 200 000 kami bor. 4900 onidan ekan, ha? Sariqlari nech pul tog'a? Ha? 170 000. Yozga, qishga teridan bo'lgan mehnatni yoradiganlar 45lari bor ekan, mana qarang. Xullas har xil razmerda qarang. Mana salamandralar ham bor ekan. Nech pul bu? 120 000. Mana ularimiz nech puldan og'a? 75 000. Xullas 75 000dan 200 000 qadar bor ekanda. Har xil razmerda, har xil fasonda. Avval bozorda, mol bozoriga kiraverishda chap qo'lda o'tirishadi. Mana shu Hasto'y xon akamiz yonida. Telefon raqam berasizmi? Telefon raqam bersangiz, razmerda tutsa, tanlasa, dastaga qilib berasiz. Bitta nomer bermaysizmi? Ayting. 93 li. 374. 2001. Tog'a Telegramingiz bora? Rahmat, salomat bo'ling. Mana salamandra, mana teri, mana shunaqa, qarang, 44. Mana 45 dan yo'q-da. 45 dan olib kelib berasizmi menga, tog'a? Ma 45 kiyamanda. Mana har xilidan bor, mana kalla go'shtlari ham bor mana. Mana ta ustob uzor ham bor mana. Buzib ham beraveradi, o'g'nab ham beraveradi. Bo'g'ilib qolsa qani usta? Menga bitta bunaqa qarzi bor edi-da, o'shani bermayapti-da. Patka? O, damoli ham ketdimi? Shu qaysi odamlar bilasiz-ku? O'zbek puli ko'paysa xotin dikta qiladi, mariz. Ya xotinni bitta o'zbek aytasizdan bo'lmasa. Xales, o'z unatdingizmi? Yo'q, ko'pchi qolib ketdi. Ha, ha, salomat bo'ling, xo'p. Xo'p, birodalar, o'ra berish xizmatlari bor. Yangilarni olib berish xizmatlari bor. Telefon qilib so'rayverasizlar, bitta nomer bersangiz bo'ldi aka. 91 li. 91 li, ha. 663. 363. 78. 78 70. Mana nech pul mana? 950. Bu napori zo'rmi? 10 metr bu. Mashina yursa bo'ladimi? Gap yo'q, rahmat. Sog' bo'ldi. Mana nech pul? 400 000 kami bor. Kelishiladi. Chimyon dorzon aytsa. Yo'q, qarzi bor. Soy bor, qoli bor. Ha, bo'ldi, hisobga olib qo'ydim. Hop, hop, hop. Mayli, mayli. Tog'amiz guruch qani, tog'a guruch. Guruch, guruch osh yeri deydi tog'a. Pomidori bor, piyoz bor, shakarob bor. Soz yo'q ekanda. Oshga qarash, soz kamni qilyapti. Pomidor nech bo'l? 5 ming. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Tarvuzlar qancha ekan tarvuzlar? Avvalo 4 ming. 4 ming ekan kilos. Kichkina tarvuz ekanda. Anton tarvuz ekan adashmasam. Salomat bo'ling tog'a. Omon bo'ling. Shimlar mana, kikkalar, qalpoqlar. Xullas kelaverasizlar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hop. Matar yuklab chiqdi. Yemlarni ko'rsatib qo'y. Qo'chqor qancha bo'libdi ekan-ku? 4 milliondan. 4 milliondan. Oh, mashalloh. Zo'r bo'libdi-a? Cheklab olyapsiz. Gazini bosing.
Men kelsam bepulga olasizmi? Nima deysiz? Bo'la, yaxshi bo'la bu bola. 4 milliondan olishibdimi? Qo'shqor, qo'shqor ekanda. Boqish diyori qo'yishdi. Zo'r boqdi. Ha, barakasini bersin, zo'r boqish. Endi avval arzon ekan-a? Yaxshi. Qo'yga arzon. Optimda qo'y bozori. Chigitlar olasizmi, chigit? Chigitlar narxini ko'rsatdik-da, necha foiz deydi aka, va alaykum assalom. 60 foiz deydi, nechpa? 4000 manlarchi. Bir xilmi? 60 foizida 4000 ekan birodarlar. Ichida kunjarasi ham, ichida yog'i ham, ichida qaynatib bersang bo'lar edi buni. Simyonus kanali. Ha. Archa mahallasi. Ismi nima? Ro'z Muhammadjon. Ro'z Muhammadjon. Ismi Shojaxon. Shojaxon. O'g'lingizmi, jiyaningizmi? Ikkalasi ham. Xudo bergan ekan-da. Gazin bo'lsinglar, Shojaxon, Ro'z Muhammad, gap yo'q. Xo'p, birodarlar 4000 dan chigitlarni ko'rsatayotdim. O'tinglar. Ya. Ko'rmaysizmi odamlar? Ashna qilib sudrab yaqaqa qolib ketib qolishadi, mana. Nomer bering, nomer. 90likmi? 90li 580 15 98. Dastlabkasi bor. Dastlabkasi bor. Vodiy bo'ylab. 500 kilodan yuqori olganga olib berib yurasiz. 4000 dan hisoblangan chiqaringlar. Kunjara ham 5000 bo'lyapti. Kunjaradan yaxshi tog'a. Barakasini bersin. Zo'r. Bu qana yemlar ekan. Qani bug'doy. Bug'doyni maydasi sechka. Sechka. Bug'doy oqshoq. Bu semishkani kunjarasi. Nech pul bu? Bu 2500, bu 2900. 2900, 2500. Ko'pa bor yana. Adres qayerda tog'a? Farg'ona shahar. Farg'ona shahar. Bu hisob. O, dastlabka qilamizmi? Kelsiz ko'proq olsa? Ha, 1 tonna olsa dastlabka bor. Ha, nomer bermaysizmi? 90lik. 90lik. 837 0711 0711 rahmat. Salomat. Mana shu labodo borib beradi. Hyundai ekan-a? Kia Bongo. Ha, Kia Bongo, rahmat. Kunjara, yo, kunjara debman-a, uzr. Chigit. Nech foizligi? 70 foiz. Qimmat raqammi? Nech foiz? 4000. 500 ming farqi, 500 ming farqi bor ekan-a? Birodarlar, endi bunda dotni borsa kerak, nima bo'lsam qo'chqor ham. Ha, dot. Ha? Tovuqdan boshqa hammasiga bo'laveradi aka. Nomerni bering. 90. 90li. 585. 585. 88. 88. 55. Rahmat. Ozgina kam bor-a? Kelishiladi, rahmat. Telefon qilaverasizlar birodarlar. 18 dan bo'ldi mumkin biroz. Xullas shunaqa. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang, biz yana uchrashamiz.